bo'lsin debman, deb pul bo'lsin hamma debman, dadasi. Boshqa qaytarilmaydi. Kechiring. Xo'p. Voy. Assalomu alaykum. Keling. Assalomu alaykum. Keling, nolasizmi? Kechirasiz. Bitta narsa so'rasam xafa bo'lmaysiz. Mayli, mayli so'rang. Hozir telefonda siz eringiz urishdilarmi? Ha. Men to'g'risi har kuni 60 mingdan non sotgan chiqaman. Endi ertaroq sotsam qanday pul bo'ladi deb ertaroq chiqqandim. Kirlarni yuvib meni dazmol qilmabman. Shunga ozgina urishib berdilar. Shunga shunchalikmi? Qanaqa erkak o'zi eringiz? Shunga ham urishish kerakmi? Unaqa demang. Oilamizni sultoni axir. U ular bo'lmasalar bo'lmaydi. Axir ularni tuzlarini yeyman. Ayb o'zimda bo'lgani uchun urishdilar. Nechtadan beray? Senam. Nolasizmi? 4 ta bera qoling. Ha. Naqa. Mana. Yaxshi boring. Ha. Ey, nima yig'layapsan? Xo'p, shu oy olib borsam bo'ldimi? Olib boraman, bo'ldi, yig'lamagin.